Ba'zilar futbolni hayot va mamot masalasi deyishadi. Bu fikr ham yomon emas, lekin ishonavering, futbol bundan ham muhimroq. Assalomu alaykum barchaga. Efirda Karim Time loyihasi. Hozir qaysi mavzuda gaplashishimizni esa birozdan so'ng bilib olasiz. Aqldan ozgan jumlasini odatda ruhiy kasal insonlarga yoki g'irt telba do'stlarimizga nisbatan ishlatamiz. Xo'sh, bu jumlani futbolchilarga nisbatan ham qo'llasa bo'ladimi? Albatta qo'llasa bo'ladi. Futbol tarixida millionlab emas, minglab bunday aqldan ozgan futbolchilar bor. Biz esa ularning eng ashadiylari haqida fikr yuritamiz. Qani ketdik. Italiyalik mashhur forward Antonio Cassano futbol tarixidagi eng og'ir xarakterli futbolchilardan biri hisoblanadi. Faoliyati davomida Cassano murabbiyning harakatiga taqlid qilayotganda qo'lga tushgan. Shuningdek, maydondan chetlatilgan payt hakamga futbolkasini uloqtirgan. O'yin paytida ko'p g'azablangan, murabbiylarga e'tiroz bildirgan va yechinxonasida ko'p bora janjallar chiqargan. Ko'p, juda ham ko'p. Shuningdek, italiyalik jurnalistlar futbolga zid bo'lgan harakatlarga nisbatan Cassanate iborasini qo'llashgan. Bu ibora mashhur mutaxassis Fabio Capello tomonidan o'ylab topilgan ekan. Ushbu ro'yxatdagi ko'plab futbolchilar o'zining tajovuzkor o'yinlari bilan yodda qolgan. Lekin bir futbolchi bor, u nafaqat tajovuzkor o'yini, balki jirkanch o'yini bilan ham ko'pchilikning yodida qolgan desam adashmagan bo'laman. Gap APLda to'p surgan Muscat haqida ketmoqda. Uning qilgan ishlarini shunchaki zo'ravonlik desa bo'ladi. Faoliyati davomida 123 bor sariq, 15 bor qizil olgan futbolchiga qanday baho bersa bo'ladi, tushunmadim. U hatto bir bahsda raqib jamoa murabbiyi bilan ham mushlashib ketgan. Bunaqasi ketmaydi, qadrli Muscat. Bu umuman odob axloq qoidalariga to'g'ri kelmaydi. U faoliyat 123 bor sariq qolganlarni etildimi-etmadimi? Bu yaramas Muscat o'zining xayrlashuv uchrashuvida ham ikkita sariq kartochka olib maydonni tark etgan. O'sha futbol tarixidagi eng yoqimsiz futbolchilar bo'yicha so'rovnoma o'tkazilganda Muscat shak-shubhasiz birinchi o'rinni qo'lga kiritgan. Bu uning faoliyatidagi eng katta sovrinlardan biri bo'lsa kerak menimcha. Paul Gascoigne. Avvalambor u haqida bo'lgan bir voqeani eslab o'tsak. U 2016-yilda Londondagi mehmonxonalardan birida mast holatda janjal chiqaradi. Irqchilikka oid so'zlar ishlatib, so'kinib mehmonxonani boshiga ko'taradi. So'ngra mehmonxonaga tashrif buyurganlardan biri uni tepadan uloqtirib yuboradi. Menimcha u qilgan ishiga yarasha jazo olgan. U aslida qanchalik xarizmatik va janjalkash bo'lsa-da, aslida iste'dodli futbolchi bo'lgan. U Middlesbrough, Everton, Tottenham, Lazio va Rangers kabi klublarda to'p surgan. Bu futbolchining yorqin jihatlari juda ham ko'p. Shunchaki bizda bu haqda gapirishga vaqt biroz kamroq. Endi navbat afsonaviy futbolchi Roy Keane'ga. Keane o'ta badfe'l va o'zgaruvchan shaxs edi. Uning Irlandiya bosh murabbiyini haqoratlagan intervyusi esa o'ta g'aroyib edi. U murabbiyga qarata: "Men sizni murabbiy sifatida hurmat qilmayman. Men sizni futbol sifatida ham hurmat qilmayman va men sizni" deya uni haqorat qilgan. Shuningdek, zamonamizning yulduzi Erling Holandning otasi Alf Inge Holand ham undan jabr ko'rganlar qatorida. Voqea bunday bo'lgan. Ketdi rasmni. 1997-1998 yilgi mavsumda Holand Roy Keane'ga jarohat yetkazadi. Lekin u Keane'ni simulyatsiya qilyapti deb gumon qilib, uning tepasida turib yomon gaplar bilan haqorat qila boshlaydi. Roy Keane deyarli 1 yil futbol o'ynay olmaydi. Ammo oradan 4 yil vaqt o'tadi va u dushmani bilan yana maydonda to'qnash keladi. Roy qasosni oladi. Keane ataylab raqibga jarohat yetkazadi. "Men buni 4 yil kutgandim. Maydonga tushganimda hech narsa bilan ishim yo'q edi. Ko'zlarim bilan uni qidirdim. Nihoyat biz to'qnash keldik. U ingrab yotganda tepasiga bordim va 4 yil oldingi voqeani eslatdim. Bundan keyin Roy Keane yiqilib yotganda simulyatsiya haqida og'iz ochmaydigan bo'lding", dedim deya futbolchining o'zi bu vaziyatga izoh beradi. "Menimcha Roy Keane haqida yetarlicha xulosa oldingiz. Uni yovvoyi tabiatli inson yoki odam qiyofasidagi yovvoyi deb atasak ham bo'ladi. Xo'sh, siz u bilan futbol o'ynagan bo'larmidingiz? Men esa yo'q." Erik Cantona. 1995-yilda butun dunyo sport nashrlari muqovasini Erik Cantonaning surati bezadi. Unda fransiyalik futbolchi Crystal Palace'ning hujumchisiga kung-fu uslubida zarba bergan holat tasvirlangan edi. To'langan jarimalar, chetlatishlar va 120 soatlik axloq tuzatish ishlaridan keyin Cantona maydonga qaytib, yana o'z futbolini namoyish qilgan holda qizil iblislarga Angliya kubogini olib berdi. Uning xarakteri haqida gapirsak, u juda og'ir xarakterli edi. Ko'plab jamoalarda to'p tepgan futbolchi ko'p marotaba o'z jamoadoshlari bilan mushlashgan, rahbariyat chaniga toshlar otgan,
U bir necha bor futboldan ma'lum vaqtga chetlatilgan. Kantona hech qachon qaysi raqibga qarshi o'ynash uchun maydonga chiqmagan. Aytishchi, u faqat mag'lubiyat xayoliga qarshi kurashgan va maydonda doim 100% kuchini berib o'ynagan. Shunga ko'ra forward futbolni kishilar o'rtasidagi ishqiy munosabatlarga qiyoslagan. Ishqiy munosabat. Ishqiy munosabatlarda g'urbatlar ham uchrab turadi. Menimcha, u futbolga bo'lgan muhabbatni janjallar bilan oshkor etgan. Ana sizga romantika. Balki biz uning qilgan ishlarini g'alati deb hisoblarmiz. Lekin uning o'sha futbolchilik faoliyati va futbolga bo'lgan ishtiyoqiga qoyil qolmay ilojimiz yo'q. Qoyil kantana. Umuman boshqatdan. Voy. Shuncha gapirdim. Biror bir binoga kirgan inson uning baland qavatiga asta-sekinlik bilan ko'tarila boshlaydi. Birinchi qavat, ikkinchi qavat, 3, 4 va hokazo. Futbolda ham aslida shunday. Siz futbolga kirib kelganingizdan so'ng professional futbolchi sifatida sekin-astalik bilan ko'tarilasiz. Lekin bunga istisnolar mavjud. Ba'zi futbolchilar borki, o'ta tez mashhurlikka erishadi va o'sha 9-chi qavatdan pastga qarab tusha boshlaydi. Mario Balotelli. Yosh Balotelli Yevropaning grandlari safida top tepdi. Gollar urdi, terma jamoada asosiy hujumchi bo'ldi. Lekin uning yoqimsiz va anglab bo'lmas xarakteri xurmacha qiliqlari oxir-oqibat uni shunchaki sarson qildi. U klubdan bu klubga o'taverish oqibatida futbolchi o'z darajasini ham yo'qotib qo'ydi. Uning hikoyasi ham, ko'rsatgan hunarlari ham, top tepgan klublar ro'yxati ham uzun. Qaytgancha, uning bo'yi ham ancha uzun. Ochig'i, bularning barchasiga to'xtalish uchun butun boshli ko'rsatuv tayyorlash kerak bo'ladi. Shunchaki ta'rif berib ketishni lozim topdim. Sizning o'zingizni tutishingiz, fazilatlaringiz va xulq-atvoringiz aslida ko'p narsani belgilab beradi. Harchand iqtidorli bo'lmang, lekin yuqorida sanagan fazilatlarimizda bo'lmasa, qoqilishingiz ehtimoli 99.9% desam adashmagan bo'laman. Albatta, bu mening shaxsiy kriteriyam. Balotelliga to'xtalsak, u hamon faoliyatini davom ettirmoqda. Biroz kamtarroq Turkiya chempionatida. Og'ir xarakterli esi yo'q futbolchi uchun esiz faoliyat, esiz talant. Aslida bunday futbolchilar ham futbol tarixida muxlislar uchun qahramon kabi eslanadi. Lekin agressivlikni, hurmatcha qiliqni va erkatoylikni iloji boricha kamroq qilish kerak va qilmasa ham bo'laveradi. Ular mana shu fe'l atvori bilan ham tarixda yaxshi futbolchi sifatida eslanar. Lekin insoniylikda ma'lum chegaralar bor. Ularning bu xatti-harakatlari esa insoniylik chegarasidan tashqarida. Ko'rishguncha.